Ozodlik manbalariga ko'ra, Shavkat Mirziyoyev saylovoldi kampaniyasi ramkasida 24-noyabrda Toshkent shahri faollari bilan uchrashuvi ortidan Kozim To'laganovni Davlat arxitektura va qurilish qo'mitasida boshqarma boshlig'i etib tayinlagan. Ko'p o'tmay yangi saylangan prezident sobiq Toshkent hokimiga poytaxtni rivojlantirish dasturidan nazorat etish vazifasini yuklagan. Ushbu dastur doirasida 2017-2022 yillarda Toshkentning Sergeli dahasida zamonaviy talablarga javob beruvchi 500 ko'p xonali uylar qurilishi rejalangan. Bundan tashqari, dasturga muvofiq poytaxtda istirohat bog'lari, yashil hududlar barpo qilish, metro yo'nalishlari bo'yicha qurilishlarni tezlashtirish ko'zda tutilgan. Munosabat olish maqsadida Ozodlik muxbiri qo'mitaning loyihalashtirish va qurilish montaj ishlari sifatiga rioya etilishi ustidan Davlat nazorati bosh boshqarmasi boshlig'i lavozimida ish boshlagan Kozim To'laganov idorasiga bog'landi. Biroq To'laganov kotibasi mulozim muhim uchrashuvda bo'lgani sababli Ozodlik bilan suhbatlasha olmasligini aytdi. O'zbekiston prezidentining sobiq matbuot kotibi Sharof Ubaydullayevning ishonishicha, Kozim To'laganovning xizmat pillapoyalaridan ko'tarilishiga uning 80-yillar boshida O'zbekiston kommunistik partiyasining birinchi kotibi Sharof Rashidov nazariga tushgani sabab bo'lgan. Men bu odamni 80-yillardan beri juda yaxshi bilaman. Men 82-yilda Toshkent oqshomi gazetasiga redaktor bo'lib o'tgan paytimda Kozim Nasirovich 51-159 qurilish trestini boshlagan. Kozim Nasirovich 82-yilda Shayxontohur upaytda Oktyabr rayon deyilardi. Oktyabr rayonida 84-chi ayning nomidagi maktab qurdilar. Shu maktabning ochilishiga Sharof Rashidovich tashrif buyurdilar. Albatta, shu yerda maktabni to'la aylanib chiqqan Sharof Rashidovich maktab qurilishidan juda ham minnatdor bo'ldilar, juda ham xursand bo'ldilar. Qurilish rahbarlarini so'rab qoldilar. Shunda juda ham bir govdalik Kozim Nasir, juda ajoyib sodda odam. U kishi Sharof Rashidovich bilan kelib ko'rishganda Sharof Rashidovichdan ham baland ikovlari Sharof Rashidovich kishini bir quchoqlab xursandchilikda yana nimalardir nimalardir dedilarda, ertasiga Kozim Nasirovich judayam katta vazifaga ish boshladi. Vazifada Toshkent shahar partiya komitetini qurilish va sanoat bo'limiga mudirlik qila boshladi, dedi Sharof Ubaydullayev. Kozim To'laganov 1994-yildan 2001-yilga qadar Toshkent shahri, 2004-yilning 29-yanvariga qadar O'zbekiston bosh vazirining birinchi o'rinbosari, 2004-yildan 2005-yil 7-noyabrga qadar Toshkent viloyat hokimi bo'lib ishladi. Biroq 2006-yilda iqtisodiy jinoyatlarda ayblanib, Toshkent sudi tomonidan 20 yil shartli qamoqqa hukm qilindi. To'laganov sud jarayonida davlat byudjetiga 1 million 300 ming dollarga teng kamomatni to'ladi. Kozim To'laganov ustidan sud jarayonlarini yoritgan o'zbekistonlik jurnalist Sergey Yeshkov Mirziyoyev aftidan uning kasbiy mahoratiga ehtiyoj sezganini aytdi. Kozim Nasirovich хороший специалист. Он изначально строитель, если вы помните, он был в своё время начальником главтошкентстроя, организации, которая отвечала за всё строительство в Узбекистане, и гражданское, и промышленное строительство. Вот. Во-вторых, я думаю, что это как бы такой жест в сторону хорошего специалиста, который еще не утратил ни знаний современных, ни опыта. Это сигнал, что вот, ну, извините, Казим Насырович, так получилось, что вас убрали раньше времени. Мы исправляем этот недостаток. Вопросы архитектурного надзора и вопросы соблюдения СНИПов, то есть строительных норм и правил, они всегда будут стоять остро при любой стройке, при любом крупном развитии города. И лучше, наверное, с этим вряд ли кто справится. То есть я считаю, что назначение вполне оправданное. І, по крайней мере, Казим Насирович буде чувствовать, що наше кому-то нужно. Деда Сергій Яшков.
Kozim To'laganov 1990 yillar boshidan 2000 yillar o'rtalariga qadar Toshkentdagi yirik inshootlar, jumladan Oqsaroy va O'zbekiston parlamenti binolari qurilishlariga rahbarlik qilgan.